baxti seminar treningi bu ayollarga to'laqonli yordam beruvchi boshlang'ich bilimlar kirgizilgan trening deb hisoblayman chunki u yerda ham praktikalar berilgan ham nazariy ma'lumotlar berilgan bu trening orqali o'zizdagi magbudalik genini ochishingiz mumkin bo'ladi ayollik organlari bilan ishlash masalasida ayollikning nozik sirlarini ochiq oydin yoritib berishga harakat qilingan va nozik sirlarni shakllantirish uchun vazifalar filmlar mashqlar mashg'ulotlar tavsiya qilingan Bu juda katta transformatsion trening hisoblanadi chunki har bir darsda o'zim yangidan yaralganman yangidan transformatsiyalanganman bu mavzular sizni hayotingizda 360 gradusga butunlay burilish bera oladi deb aytaman chunki men o'zimdan xuddi shu jarayonlarni yashab o'tganman bu trening davomida siz agar munosabatlarda ma'lum bir qarorga ma'lum bir yechimga kela olmayotgan bo'lsangiz har doim sizni munosabatlar doirasida ikkilanishlar qiynayotgan bo'lsa bu trening siz uchun juda -jö katta yordam beradi